Buvi kelyapti. Chal, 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 tez bo'l. Onasining nima bu? Nima qo'ygansizlar oyoqdagi? Ustoz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ustoz, bir yildan beri kutaman sizni. Kelish qiyin bo'ldi. Qayerda yasash kerak? Men vaqtim yo'q. Ustoz, mana shu yerga bitta yasab bering, mana shu yerda. Shu yerdami? Mana shu yerga bitta letniy kuxnya yasab berish kerak. Xo'p, yasab beramiz. Lekin bitta sharti bor. Xo'p. Ertalab 9 da kelamiz, soat 4 da chiqib ketamiz. Obedda 1 soat dam olaman ekan aka. Xo'p. Obedda restorandan shashlik olib kelasiz aka. Qanday bo'ladi ustoz bu? Ha, men ketdim. Bo'ldi, bo'ldi, ustoz, keling, bu yoqqa keling, keling, bo'ldi, bo'ldi, men roziman, ustoz. Bir oydan keyin kelamiz aka. Ustoz, o'zi bir yildan buyon kutyapman. Yana bir oy sabr qilaymi sizga? Sabr qilsangiz qiling, bo'lmasa men ketdim, boshqa Ustoz, bo'ldi, roziman, unga ham roziman, bo'ldi. Boshlang, ustoz, ishni boshlab bering, bo'ldi. Bo'ldi, avans bering $100. O'sha kelishilgan holda o'sha pulni. Ha, o'sha. Xo'p. 100 dollar yetadimi ustoz? Ha, bering, avans bering. Bo'ldi gap. Ustoz, turing. Ustoz. Turing. Ustoz. Ustoz. Turing. Nima yotishga kelganmisizlar bu yerga? Turishlar. Tur. Tur. Tur, rasolatga. Rasolatga.